Barchaga assalomu alaykum. Yana bir bor xaridorlar, Minarmandim oshnasi, Andijon viloyati, Shahrixon tumani. Aka internetga qo'yib bering, bir 1000 dollar, 1.5 ming atrofida puli borga, 6 oy, 7 oyga kelar variantga beraveraman deyapti. O'shaning uchun Timyon bir aka, Giliyan ham emas, kraskasini toza deyapti. Zartimos korobkalari hamma yo'q joyida. Xo'p, to'liq hozir videosini obzorini ko'rsataman. Pastdagi raqamlarga aloqa chiqib, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Buni 1.5 ming 1000 puli bor akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Ketdik. Assalomu alaykum. Mana bu minoxilarni 10-15, undan tashqari Germanskiy Minomax kompaniyasini 15%lik, undan tashqari 16%lik minoxilarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar, hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shu yerga kirasizlar. Dani momentda 2011-yil Minarmandan mashina bozorida dehqon mashinasini topish ham oson bo'lmayapti. O'shaning uchun akalar nomerlarini bekitib qo'ydik. Ko'rishlaringiz mumkin avtomobilda. Xo'p, avtomobilda 4 ta 12 zavodskiy balon, bu tomonlar tonirovkalari bor, i salonlarni bitta ko'rishlaringiz mumkin. Mana arzonlar 369 ming yurgan 2011-yilda emas, paroylarni sastenalari. Aka, naqdga sotmaysizmi desam, aka men variantga bermoqchiman dedi. O'shaning uchun kelib olyapmiz mana. Tomonda vertolyotlari 2011 super variant desa adashmayman xudo xolasa. Mana sidinalarida chexollari bor, tomlarini holati. I albatta gazi bilan. Va ushbu damazimizni mana ortidan ham ko'rinishi. Mana akalar 2011 padnoshka o'ynatadigan dvorniklari bor va orqasini bitta ochamiz. Mana endi ko'raman degan akalarimizga i pollari shunka, germetikasi bu tarafi. Mana. Xo'p, aka polni shunkami? Polni shunka. Ha, eshiklari ham shunkami? E, mashina polni shunka ekan. Xo'p, akaxon. Endi buni motor moskorobkasi qanaqa? Zadni mos korobkalari yaxshi. Kelib, minib ko'rib tekshirib olaveramiz. Kelib minib, akalar tekshirib olaverasizlar. Xizmatda yurgan mashina. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz endi? 1000 puli bo'lsa, 1.5 ming puli bo'lsa, nasiya savdoga qilib beraman deyapsiz. Aka, bir telefon qilsa gaplashish shartmi yo bekardan bekar aka, 1000 pulim bor, 0 dan berasizmi, 1 so'm siz berasizmi yoki bo'lmasam 6 oyda bitta berishga berasizmi, oyma berga demasin. Siz aka ayting, akalar 1.5 ming puli bor yo 1000 puli borga mon choyiga bunaqa holatda beraman. 1000 puli borga 6 oy 7 oyga beraveraman. Qanchaga berasiz? Endi gaplashamiz. Kelishilgan holatda. Xo'p, oyma beraman, bitta beraman. Bitta berish. Bitta berishga. Telefon nomingiz? 93lik. 309 47 46. Raqamiga aloqa chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar va akalar, ashy mana shunaqa sastenada damaz oxtarib yurgan akalarimizga yengil jo'natib qo'yasizlar. Turi shuna qanday mana? Avvalmas, chotki holat turibdi avval mashina. 1000 puli borga variantga. Xo'p, endilikda qadrdonlar, Namanganlik ustakalarimiz tomga pena boshish xizmatini yo'lga qo'yishgan. Akalar, siz endi tomga usta topishim kerak, loy bostirishim kerak, somon olib kelishim kerak. Turpoqda qayerdagi yaxshi sho'ri bormi, yo'qmi? Unaqa narsalar yo'q. Bu yerdagi xizmat akalar, pena boshish xizmati yozda sovuq, qishda issiq akalar. Xuddi shu narsa. Yana chiqqon ko'ylamaydi, u yer bu yerlaringni, tomlaringni ko'ylab, patolyolarni yomon qiladigan holatda emas. Ustakalarimiz o'zlari bir kunda 100 kvadratdan 200 kvadratgacha bo'lgan joylarni hammasini bosib berishyapti. To'liq hozir ma'lumotini ustakamizni o'zidan olasizlar. Sizlardan faqatgina suv va svet ketadi xolos. Qolgan hamma yo'q o'zlaridan. Videoni o'tkazmasdan bitta like bosing, biz videorolikimizni boshladik. Tomni qaranglar, stadionga o'xshab qolgan bor-ku. Chiroyli bir holatda. Hojak baraka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, tuzimisiz? Sizlarni yurgizyapsizmi? Sizlar charchamasiz. Rahmat. Aka, endi buni siz o'zingiz mutaxassis aka, o'zingiz bir yurtdoshlarga tushuntirib bering. Qanday holatda bo'ladi? Nima narxlari qanaqa? Aka, bu tomga mana shu lombozonniga bo'lgan tomga pena shuvog'imiz. Aha. Bu aka, xo'p, nima deymiz? Narxi 35 ming so'mdan bo'lgan 5-6 santimetr qalinligi. Aha. Issiq suv ushlashi, yorilmasligi hamma tomonlama yaxshi sifatli narsa. I tomingiz ham pokiza turadi. Ha, tom ham pokiza, stadion bo'lib qolgan, tekis bo'lib, xullas tayyor vassa qoqilgan. Aha. Vassa qoqilgan, vassaning orasiga 2-3 santimetr qoqilgan. Ustidan bo'z material yoki bo'lsa eski sholcha, polcha olib bergan. Aha. Shuni tashaganmizda shu bilan bitirganmiz. Bu ham o'ta tez bitadi. Aha. Misol bizga ham misol kunlab yurmaymiz. Xudo xolasa bir kun
uzağı 100 kvadrat, 150 kvadrat, 200 kvadrat geçe bir günde qıbıramız. Endi məhsulatları tayyarlab başqa qılıb. Xoş Ocaq bərəkə, indi gəpinizi böldüm. Maşı basılgan, hazır qaçan basılgan? Keçə basılgan, ilgari gün. 4 gün oldu bunu. 4 gün oldu. 4 gün oldu ya. 4 gündə akələmə. Ola qaraylar. Onu qara. Qatdılıq. Bu qara. Görəsən? Hiç qanaqa bir lişni xərcət bugün yox. Yox, qatdılığı. Köpçülük soruşayaptı, qatdılığı qana oladı. Aha. Bunu indi variantı akə, xop, misal köp çıxılmaydığın tomlara bolsa, semenin sal azraq qoşulayaptı. Biz ortaça semen qoşub qəbərəmiz. Yo'q, mana qo'shimcha misoldan bir 2 qop, 3 qop semen. Men shuni ham qo'shib yubor desa, yana ham pishiqroq chiqaveradi. Tushunali. Sizlarni o'zlaringizni olib kelgan maqsadlaringizga tashqari, yana bir 2 qop sement oshib olib kelsangiz, 3 qop qo'shib olsa bo'ladi. Mustahkam bo'ladi. Albatta, albatta. O't bosaman, xashay bosaman, misol molxonani tomi desa, unga ham qissa bo'ladi. Yo'q. Bemalol unisiga ko'ngil to'qsin, yumshoq bo'lib qolar ekan, unday yumshoq bo'lib qoladi. Agar misoldan o'rtacha o'rtacha holatda biz quyib bergandek quyib ketilsa, inson bitta tomga misol yilda chiqsa chiqadi, chiqmasa chiqmaydi. Ammo shunaqa gap to'g'ri. Ishlatadigan tom bo'lsa, ishlatadigan tom. Qancha semenni ko'proq qo'shsa, misol to'g'ri. Yana ham qattiqroq, baquvvatroq chiqaveradi. Bir qop semen ham qancha bo'ladi? 40 ming so'm bo'lyapti. Endi misol gaplashib, u misol telefon qilishaversin xotirjam, savol-javob bo'lsa gaplashaveramiz. Qanday holatda nima bo'ladi? Misol pastayan ishlaydigan tom bu ko'ya desa, misol aka menday qilish kerak. Narxi 35 ming so'mdan boshlab 55 ming so'mgacha ketaveradi. Ketaveradi. Narxi 1 etaj, 2 etaj, 5 etajli domlarni ham qilamiz. Xo'p, aka yana bitta narsa, hozir kimdir qiygizdirmoqchi bo'lib, qayib sizga hozir murojaat qiladigan bo'lsa, bir lakasa tashlasangiz, qilingan joyida kelib ko'rib olishi mumkinmi? Albatta. Mana undan keyin aka davom menigina bosinglar desa, ishonch hosil bo'ladi yana ham, to'g'rimi? Albatta. Bemalol kelib telefon qilib, misollar ko'rgani misol kelsa, qilingan ishlarimiz bor. Kelib ko'rib, bemalol qanaqa bo'lgan, sifati qanday, boshqasi qanaqa, hamma tomonlarini ko'rsa bo'ladi. 1 yil, 2 yildan beri qilingan tomlar ham bor dadi. Ha. Bemalol ko'rib, ana qilaveradi. Endi masalan, bu endi bugun yoki kecha chiqqan narsa emas. Ustagalarimiz anchadan beri, mana 1-2 yildan beri bu ishni o'zi aslida qilishib yurishibdi. Shuning uchun akalar yana ham hali ham siz somon olib kel, qamchi o'rib kelishim kerak, boshqa narsa demasdan tayyor. Mana shu nomerlarga aloqa qilsalaring, Hojak barakamizdan qolgan batafsil ma'lumot o'zingiz olasizda video davomida. Qaradorlar, mana usta ishlari qanday ketayotgan jarayonni ham ko'rasizlar, to'g'rimi aka? Ustagalarimiz ishlashyapti. Shuni o'zlari borishadi. Siz qayerdan? Vodiy bo'ylab ketaveramizmi yoki O'zbekiston bo'ylab? Ha, vodiy bo'ylab, Namangan, Andijon, Farg'ona bo'ylab, Toshkentgacha, Toshkentgacha borib qilaveramiz. Yo'q. Hamma narsasi o'zimizda, faqatgina suv, svet. Endi tayiga misol aytayapman, telefon orqali gaplashganda ham vassalar qoqilgan, zardivorlar urilgan, ustiga misoldan bo'zmi yo bir aptar kam qanaqadir material tashlashib qo'ygan. Tashlashib qo'ygan, yo bo'lmasa olib bersa o'zimiz ham tashlab qo'yaveramiz. Tushunali. Endi bunga ketadigan misoldan aytdim, gips, sement, pena, hamma narsasini xizmatiyu qilishi, xullas chiroyli qilib berib, ko'ngilga yoqadigan qilib qilib beramiz. Ash kvadrat ichida hammasi ketadi. Hammasi ash kvadrat ichida. Faqat to'g'ri tushunish kerak. Misoldan, agar ishlatadigan tomim hoja kvadrat desa, ustiga misol necha qop semen ishlatasa? 3 qop semen ishlataman. Mana u 3 qop semen qo'shimcha 2 barobar baquvvatroq chiqsin. Desa, misol bu tarkibi penaligi uchun, penaligi uchun. Sal yumshoq hisoblanadi. Ha, lekin semen ko'proq qursa, gazablokka o'xshab qoladi. Gazablokka o'xshab qoladi. Gap yo'q, mana akalar ko'ryapsizlarmi? Mana matta o'zi gazablok ham turibdi. Va misol pena bo'ladi. Pena bo'ladi, ha. Ha, pena bo'ladi. Mashina dast o'rni biz tomga qo'yamiz. Tomga qo'yilyapti. It tomga og'irligi ham tushmaydi, nagruzka. Albatta, og'irligi tushmaydi. Yorilmaydi. Yozda quyoshdan saqlaydi. Albatta. Qishda sovuqdan saqlaydi. Aslida issiq zo'r. Bit qiladi, hamma tomonga. Keyin taxtalar chirib ketadi, boshqa yo'q, chirib ketmaydi. Bu tomda qurib qurib olgandan keyin bo'ldi. Tushunarli. Ha, endi misoldan ko'pchilik aytishi mumkin, taxta chiriydi boshqa. Yo'q, chirimaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Gap yo'q, akalar, mana qarang, holatni qarang. Qanday bu pokiza bir chiroyli holat turibdi, tom. O'zi kichkinagina joy ekan. Sizlar kelib, lakatsa orqali, ashy boshqa joylarni ham ko'rib, qiygizgan odamlar bilan o'zlari bilan gaplashib, akalar, kvadratini 35 ming so'mdan 50 ming so'mgacha hoja kerak. 35 mingdan 55 ming so'mgacha. 55 ming so'm. 5 sm, 7 sm, 10 sm, 1-chi etaj, 2-chi etaj, misol 4-chi etaj. Holatga qarab adresi misoldan Vodiy bo'ylab 1 xil 35 ming so'm.
qiberilaveradi ha aka. Endi qaranglarda, hozir bu qiberda 35 ming so'mdan kvadratini endi usta haqi yana alohida beramanmi demaysiz? Shu kvadratni ichida usta haqi ham ketyapti. Shunisini ham hisobga olinglar. Keyin gipsni qayta olaman, unaqa bunaqa emas. Hamma materiallari o'zlarida. Shuni borishatda komplekt 100 kvadratdan 200 kvadratgacha bo'lgan joyda tirs-tirs ishni qilib qaytib kelishaveradi. Qamchi o'rib kelishim kerak bu yil yozda. Somon olib qo'yishim kerak, turpoqni o'tirishim kerak. Kim arzonroq olib kelyapti, unaqa emas. Hammasi o'zlarida. To'rttasi bittada, to'g'rimi aka? Xudo xolosa. Pastdagi raqamlarga aloqa chiqinglar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Zivoga ketayotgan jarayonlarga o'zlaring bahor bo'lasizlar, to'g'rimi aka? Albatta. Qadrli do'stlar, hozir mana biz uyga tom shuvoq qilganmiz. Kimga mana shunaqa tom shuvoq qilish xizmati kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga bog'lanaverasizlar. Narxi 5 santimetrligi 35 ming so'mdan boshlanadi. Hamma rasxoti ichida bo'ladi. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanaverasizlar. Vodiy bo'ylab yuzga bitta telefon orqali borib, tom shuvog'ingizni xuddi mana shunday qilib ideal holatda qilib beramiz. Biznes qilaman degan akalarimizga qadrdonlar, yangi biznes chiqib qoldi. Pena Bloy mana qoliblari $900 bo'lyapti komplektida akalar mana shu ko'rib turgan narsalaring hammasi qolib, rastvor bochka, pulizator, kompressor, pena, uni ikki viloyatga akalar yetkazib berish xizmatlari bor. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqinglar, pastdagi raqamlarga. I akalar $1000 telefon olgandan ko'ra $900 mana shu qoliblarni olib turib biznes boshlasangiz bo'ladigan zamonga kelganmiz. Akalar omadlidan deb qo'ysalaring, yetkazib berish xizmatlarida bonuslarda akalar chegirmalari hammasi bo'ladi. Bu videoyimiz akalar ashi biznes qilaman yoki bo'lmasam $1000 bitta iPhone olaman deb turgan akalarimiz jo'natib qo'yinglar. Buni ikki viloyatga qo'shni respublikalarga, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonlarga yetkazib berish xizmatlari bor. Tamam.